Assalomu alaykum obunachilarimiz. Hayit ayyomlari muborak bo'lsin. Mana yaxshi holatdagi stol stulimiz kelgan 10 kishilik. Juda chiroyli. Stulini oyoqlari ham qirmali. O'zi ham holati yangidek. Umuman bir laki ham xiralashmagan. Holati zo'r. Stol stulimiz kelgan. Ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Hamma yo'g'i chiroyli. Holatda oyoqlari ham qirmali. Xonani oyoqlari. Narxlari ham yaxshi. Buni yangisini olaman desangiz 6,5 million, 7 millionga olasizlar buni. Bu ozgina ishlagan, lekin ishlab bir ezilib netmagan ham, stollari ham kiram bo'lmagan hatto. Aloqaga chiqaverasizlar, nomerimni yozib qo'yaman. 3,5 million vodiy bo'ylab dastavka qilib beraman.